Biz tanishdik, sevdik. Bir umr birga bo'lamiz deb ishonch bilan turmush qurdik. To'y bo'ldi. Hamma xursand edi. Biz esa kelajakka to'la umid bilan qaradik. To'ydan keyin hamma bir savol bilan kela boshladi. Yangilik bormi? Kulib javob berdim. Lekin yuragim ichidan ezildi. Ko'p joylarga bordik. Har xil dorilar ichdik. Umid bilan yashadik. Eko ham qildik. Ammo tabiiy homiladorlik bo'lmadi. Ba'zan tushkun bo'ldik. Lekin umidni uzmadik. Allohdan faqat xayrlisini so'radik. Alloh kechiktiradi. Lekin unutmaydi. Bir kun duolarimiz ijobat bo'ladi, albatta. Alloh bizga egizak farzand berdi. Sabr qilib duo qilgan bandalarni Alloh hech qachon bo'sh qo'ymas ekan. Allohim, bizni ham farzand ne'mati bilan siylaganing uchun behisob shukr.